Eng kerakli shu Ne ayol oldu? kelayotganda ihrom tanlayotganda juda xushyorroq bo'lasizlar. 300 dollar o'ziz bilan olasiz. 300 dollar siz yema va ichma va sog'a salomingizga 15 kunda ichidan 300 dollarda yetkizsiz bo'ladi. Ihrom tanlash, oyoq kiyim tanlash, bes pitanya olsanglar ham bo'ladi. Agar orzuroqqa tushadigan bo'lsa bes pitanya. Siz vaqt o'tib ketgandan keyin sizga biroz aftirik bermaydi. Lekin siz u vaqtda ibodatda bo'lib qolishingiz mumkin. Dollarda ko'pchilik aytmaydi. Sizlar bu yerda o'zingizlarni vataningizda yurgandan ham erkin yurasizlar. Xuddi kafallangandek bo'lasizlar. Hech qayerda yo'q halovatni shu yerdan topasiz. Kelayotganda shu narsalarga alohida e'tiborli bo'lasizlar. Bilan oyoq og'rig'iga mazza olasiz. Birinchi uchrashuvda professional video, professional syomkalarimiz ham bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi taolo barakatuhu. Birodarlar, mana video davomida qisqacha tushuntirib berdik bugungi videomiz nima haqida bo'lish kerakligini. Endi sizlarga bismillah deb to'liq holatda tushuntirib o'taman. Inshaalloh ekranda oldiga yaxshiroq kelib bismillah deb oxirgacha ko'rsanglar albatta manfaatli bo'ladi. Ushbu videoda umraga kelishni niyat qilgan odamga jo'natib qo'ysanglar undan ham manfaatli bo'ladi. Kimgadir foydalar tegsa inshaalloh savobiga sherik bo'lasizlar. Qareylar do'stlar, bismillah deb boshlaymiz. Sizlar umraga kelishdan oldin birinchi qiladigan ishinglar bu ihrom tanlash, oyoq kiyim tanlash. Bundan tashqari agar sizlarga pitanyasi bilan tavsiya qiladigan bo'lsa, tur paketlaringizni, ziyoratingizni. Agar pitanyasi bilan bo'lsa, ichida yoshi 40 yoshgacha bo'lgan insonlar pitanyasi bilan olishi shart emas. Bes pitanya olsanglar ham bo'ladi. Agar orzuroqqa tushadigan bo'lsa bes pitanya. Lekin pitanyasi ichida bo'ladigan bo'lsa, o'zgartirishni imkoniyati yo'q bo'lsa, pitanyasi bilan olsanglar bo'ladi. Buni to'liq tushuntirib o'tib ketaman oxirigacha ko'rsanglar. Agar 40 yoshdan balandroq erkaklar yoki ayollarimiz bo'lsa, ular albatta pitanyasi bilan olgani ma'qulroq. Sababi sizlar bu yerga ziyoratga kelyapsizlar, choy ichgani gastinitsada yotgani yoki boshqa narsaga emas. Birinchi o'rinda qalblaringiz tub-tubidan Allohning baytiga ziyoratga boraman degan niyatingiz bo'lsin. Nimaga 40 yoshdan past yosh erkaklar yoki ayollar bes pitanya olsa bo'ladi deganimiz sababi bu yerda yeb ichish nihoyatda arzon. Bu birinchidan. Ikkinchidan yeb ichishda bu yerda gastinitsalarda soat-soati bilan beradi. Sababi misol uchun bomdodga chiqib ketayotganingizda bomdoddan kelganingizdan keyin o'zini vaqti bor. Misol hamma gastinitsada har xil bo'ladi. 8-9 yoki bo'lmasa 7-8 atrofida bo'ladi. Ana shu o'rtada siz choy ichgani tushadigan bo'lsangiz, ya'ni zavtrakka tushadigan bo'lsangiz, tushdingiz. Agar tushmaydigan bo'lsangiz, vaqt o'tib ketgandan keyin sizga biroz zavtrak bermaydi. To есть ujin ham xuddi shunaqa bo'ladi. Ujinda ham vaqti bor. Ana shu vaqtida tushishingiz kerak. Lekin siz u vaqtda ibodatda bo'lib qolishingiz mumkin. Albatta buni ham o'ylashgan gastinitsa xodimlari ibodatdan oshingan holatda ham ujinda ham zavtrakni tashkil qilishadi. Lekin albatta bu yerga kelgandan keyin siz misol bomdoddan keyin bomdodni o'qib bo'lganingizdan keyin kamida 10 marta tavaf qilsangiz bo'ladi. Salqinligida 10 marta tavaf qilsangiz bo'ladi. Ana shu tavaf salqinlik paytida tavaf qilganingiz savob inshaalloh albatta yoziladi sizga. Ana shu tavaf qilib bo'lganingizdan keyin keyin gastinitsaga kelib, misol 1 soat, 2 soat bemalol dam olsangiz bo'ladi. Lekin siz bomdoddan keyin agar yada ujin sizni kutib turadigan bo'lsa, tavaf qilgani ulgurmaysiz, bomdodni o'qiysiz, bomdodni o'qiblasiz, choy ichishim kerak deb gastinitsaga ketib qolasiz. Lekin sizning maqsadingiz, umraga kelishdan maqsadingiz bu yerda Allohning baytini ibodat qilish, Allohning baytida ibodat qilish deyilgan. Maqsadga bu to'g'ri kelmay qoladi. Shu sababdan agar 40 yoshdan pastidagi insonlar bo'lsanglar, bes pitanya kelganinglar sizlarga ma'qul. Arzimagan pulga bu yerda bemalol qoninglar to'yadi. Daje pulinglar bo'lmasa ham bu yerda bemalol yashasanglar bo'ladi. 40 yosh tepasiga nimaga pitanya bilan deyotganim sababi 40 yosh tepasidagi insonlarni oyoqlari og'rib qoladi. Yoshi katta insonlar bor, misol chidamay qoladi. Ularga pitanya bilan bo'lgani ma'qulroq. Bomdoddan keyin kelib, choy poyini ichib, ozroq damini olib, keyin peshinga borib, 5 mahal namoz to'liq holatda Allohning baytida Ka'batullohning oldida o'qisa bo'ladi.
Keyin shaxsan o'zimda ham bo'lgan, misol Baytullohga kelishda, Jiddaga kelishda, Makkaga kelishda o'zimda qo'rquv bo'lgan, birinchi borishimda, albatta hamma insonda qo'rquv bo'ladi, lekin menga ishoninglar, sizlar bu yerda o'zingizlarni vataningizda yurgandan ham erkin yurasizlar. Bu yerdali adashib qoldim degan narsa bo'lmaydi sizlarda. Yo sumkamni bittamtas o'g'irlab ketadimi, pulimni o'g'irlab ketadimi degan muammo bo'lmaydi bu yerda. Misol birinchi kelganda albatta pulingizni bekitib, telefonlaringizni bekitib yurasizlar, lekin bu yerda unaqa narsa bo'lmaydi. Ko'nglingizlar to'q qilib bemalol kelsangiz bo'ladi, adashib qoldim degan narsa bo'lmaydi. Keyin bu yer shunaqangi joyki, Allohning rahmati shunaqa yog'ilgan joy. Birinchidan vaqtida barakasi nihoyatda katta. Bir kuniz bizda bir haftalik vaqtimiz bilan pashti barobar bo'ladi. Shunaqangi vaqtida barakasi bor. Masalan, bomdod bilan peshinda o'rtasida siz bomdodni o'qiysiz, tavof qilasiz, tavof qilib choyingizni ichasiz, choyingizni ichib gaysingizga kelib 1-2 soat uxlagani ham ulgingiz. Ishoning 1-2 soatlik uyqingiz misol Rossiyada 12 soatlik uyqingizdan afzal bo'ladi. Ash 2 soatlik uyqingiz Rossiyada 12 soatlik uyqingizdan afzal bo'ladi. 1-2 soat dam olganingizdan keyin siz peshin namoziga sal ettaroq borib, peshin namozida Baytullohni oldida o'tirib, zikr qilib o'tirasiz hamda peshin namozini o'qiysiz. Peshin namozini o'qiganingizdan keyin bu yerda bir narsa bo'ladi. Hamma namozdan keyin janoza namozi o'qiladi. Bu yerda misol har kuni ham janozani o'qiysiz, ham namozlaringiz 5 mahal ado etasiz. Agar qazolaringiz bo'lsa, qazoingizni o'qisangiz unga alohida savob bo'ladi. Xullas, bu yerda faqat savob ishlaydigan joy. Shu sababdan agar yoshroq bo'lsangiz, bu yerga kelayotganda Britaniyani olmaganingiz sizga ma'qul tushadi. Bu yerga kelayotganda ihrom tanlayotganda juda xushyorroq bo'lasizlar. Ihromda sababi janozaga, ta'ziyaga, misol odam yangi tug'ilganda qanday bo'ladi? Yalang'och bo'ladi yoki o'layotganda qanday kafanlanadi? Xuddi kafanlangandek bo'lasizlar. Ihromga kirayotganda hech qanaqa ich kiyim, mayka kelmaydi erkaklar uchun bu. Shu sababdan ihromni qalinrog'ini, ya'ni bambukli deb qo'yishadi. Bambukligini olsanglar, avratilarni bemalol bekitadi, keyin anchagina tushib ketmaydi, mushniroq bo'ladi deb ruschasiga aytganda. Anchagina yaxshi bo'ladi. Ihrom tanlayotganda hushyor bo'lasizlar. Keyin oyoq kiyim tanlayotganda ham hushyor bo'linglar. Bu yerda eng katta sizga azob beradigan narsasi oyog'ingiz azob beradi. Ana shu shaytonga bo'ysunmagan holatda oyog'ingizni o'zingizga bo'ysuntirib, inshaalloh ibodatlarni qilsangiz, unga albatta ajrlari katta bo'ladi. Bu yerga kelishdan oldin sizlar ihrom bilan oyoq kiyimlarni yaxshiroq olinglar. Ilojingiz bo'lsa Vietnamga olsanglar, rasmini chiqarib qo'yaman. Vietnamga beracha qulayroq, ham yengil bo'ladi, ham bu yerda naski kiymaysiz misol uchun, ancha issiq. Shu sababdan Vietnamga olganinglar sizlarga ma'qul keladi. Tikilgan narsa bo'lmasa kerak. Keyin bu yerga kelganinglardan keyin o'zingizlar bilasizlar, ketkilar kelmay qoladi. Allohning uyini shunaqangi ziyorat qilganingizdan keyin hech qayerda yo'q halovatni shu yerdan topasizlar. Menga ishoninglar, hech qayerda yo'q halovatni topasizlar. Shunaqangi mazza qilib ibodat qilasiz, hayotingiz, dunyoingiz o'zgarib ketadi. Pulida ham shunaqangi barakasi bor. 100 dollarga bir dunyo narsa qilsangiz bo'ladi, 100 dollarga. 300 dollar o'zingiz bilan olsangiz, 300 dollar siz yemoq, ichmoqingiz, sog'a salomingizga 15 kunda ichidan 300 dollarda yetkizsangiz bo'ladi. Endi jali endi oshiqcha qilmasdan o'rtacha holatda qilsangiz 300 dollar sizga yetadi inshaalloh. Ihrom bilan tapchikani yaxshidan olganinglardan keyin dollarni ko'pchilik aytmaydi, eskisini pastroq narxda oladi bu yerdan. Shu sababdan dollar qilayotganingizda iloji boricha yangi dollar qiling. Agar eski dollar olsangiz, aeroportda eski dollarni birinchidan olmaydi, shaharda oladi eski dollarni, faqat past narx bilan oladi. Shu uchun yangi dollar olinglar. Keyin aeroportda dollar qilasizlarmi, shaharda o'zida dollar qilasizlarmi, Makka atrofida? Bu yerda kurslar bir xil yuradi. Misol boshqa shaharlarga borsangiz, aeroportda qimmatroq yuradi, shaharda pastroq yuradi. Bu yerda unaqa emas. Bu yerda aeroportda ham, shaharda o'rtasida ham narx bir xil yuradi.
kelayotganda shu narsalarga alohida e'tiborli bo'lasizlar. I ilojisi bo'lsa, agar 5 pitaniya keladigan bo'lsanglar, bir 4 kilo go'shtni yoqqami, sar yoqqami qovurib olsanglar, muzlatib qo'ysanglar, ana shuni yeb yursanglar bo'ladi bemalol, tanalarga quvvat bo'ladi, imoningizga quvvat bo'ladi inshaalloh. Ancha pitaniya tomonidan ham pul mablag' tomonidan ham yutasizlar, keyin o'zimizning go'shtlarni mazasi yaxshiroq bu yerda. Chunki bu yerda ovqatlar yomonlar bo'lmaydi, lekin achchiqroq oshqozoningizni og'ritib qo'yishi mumkin. Kelishda o'zingiz bilan oyoq og'rig'iga mazza olasiz. Birinchi uchrakda eng kerakli shu oyoq og'rig'iga mazza olinglar. Har kuni kech paytda surkab yotsanglar, inshaalloh ertasi kuni oyog'inglar yana ibodatga tayyor bo'lib turadi inshaalloh. Endilikda sizlar misol Rossiya hududida bo'lsangiz, Tojikiston, O'zbekiston, Qirg'iziston fuqarosi bo'lishingizdan qat'iy nazar umra safariga kelsangiz bo'ladi. Malakali edli boshlar, o'zbek zabon edli boshlar sizlarni umra amallaringizni to'liq holatda qildiradi. Shaxsan o'zimiz olib kelamiz. Agarda sizlarga misol bu yerdan esdalik qolish uchun professionalni video, professionalni syomkalarimiz ham bo'ladi. Ana shu paketimiz ichida ularni ham sizlarga bepulga taqdim etamiz. Oila a'zolaringizga, do'st birodarlaringizga qo'yib bersanglar, ular ham havas qilib, ular ham kelgisi keladi albatta. Bu keyin o'zlariga esdalik bo'lib ham qoladi. Farzandlaringizga esdalik bo'lib qoladi inshaalloh. Ular ham ko'rib turib kelishga harakat qilishadi. Nihoyatda zo'r joylar deydilar. Gapim choroq olib ketdi. Rossiyadan turgan holatda sizlar xohlasa Jidda shahriga kelsanglar bo'ladi. Biz shaxsan o'zimiz sizlarni olib kelib, Jidda shahriga umra amallarini to'liq holatda ado qildirib, undan keyin yana Rossiya shahriga olib qo'yamiz. Hech qanday muammo bo'lmaydi. Shaxsan o'zimiz ham mana Rossiyadan keldik, Rossiyadan kelib ibodatlar to'liq holatda ado etdik. Allohga hamdlar bo'lsin. Hech qanday muammo bo'lgan yo'q. Ketganimizda ham mana bemalol o'tib keta olamiz. Hech qanday muammo bo'lmaydi. Shunga agarda siz Rossiyada bo'lsangiz, bemalol ko'rsatilgan raqamlarga murojaat qilsanglar, o'zimiz sizlarga shaxsan yordam beramiz. Umra amallarini to'liq holatda ado etishingizga biz haqqimizga duo qilib qo'ysanglar bo'ldi inshaalloh. Keyingi videomiz shulardan iborat. Keyingi videomizda inshaalloh umraga kelganingizdan keyin bu yerda kerak bo'ladigan narsalar haqida, juda kerak bo'ladigan, hech kim aytmaydigan narsalar haqida sizlarga to'liq holatda tushuntirib o'tamiz. Video oxirigacha ko'rganingizlar uchun rahmat. Jazakallohu xayran. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.